Bugun kun ora yo'l transport hodisalari sodir bo'layotgani haqida xabardormiz. Ularga sabab bo'layotgan omillar esa kundek ravshan. Bilib turib inson o'zini xavfga yetaklamasligi uchun esa avvalo belgilangan qoidalarga amal qilib, me'yoriy tezlikni oshirmaslik, yo'l belgilariga to'liq amal qilishlari lozim. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan bir qator ishlar amalga oshirildi. Viloyatimiz hududida o'tgan davr mobaynida 14 ta aqlli svetoforlar o'rnatildi. 1140 ta yangi namunadagi yo'l belgilari o'rnatildi. ta piyodalar o'tish joylari chizildi. 19ta statsionar radarlar o'rnatildi. 288 kilometr yo'lga yotiq chiziqlar chizildi. kilometrga zamonaviy temir to'siqlar o'rnatildi. 500dan ortiq tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi. Bitta yo'l usti piyodalar o'tish joyi qurildi. 104 kilometr yo'l qatnov qismi ta'mirlandi.